Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Mana bugun ilmiy astronomiya fanidan yulduzlar osmoni va uning asos aylanishi va koordinatlar sistemasi mavzusi bilan tanishib chiqamiz. Bugungi mavzumizda yoritib berish uchun 5 ta rejadan tashkil topgan. Birinchi rejamiz to'xtaladigan bo'lsak, osmon sferasi, uning asosiy nuqta, chiziq va aylanalari. Ikkinchi rejamiz quyoshning yillik ko'rinma harakati. Üçüncü rejamiz horizontal, birinci ve ikinci ekvatorial koordinatalar sistemasi. Dördüncü rejamiz olam qutbining balandligi haqida teorema. Beşinci rejamiz turli geografik kenglamalarda osmon sferasi sutkalik ve yillik ko'rinma aylanishi to'g'risida siz bilan gaplashib o'tamiz. Birinci rejaga to'xtaladigan bo'lsak, osmon sferasining asosiy nuqta, asosiy chiziq va aylanalarga doir eng asosiy tushunchalar bilan tanishib o'tamiz. Bu tushunchalardan eng birinchisi bu osmon sferasi. Osmon sferasi deb radiusi ixtiyoriy qilib olingan va markazi fazoning ixtiyoriy nuqtasida yotgan shunday sferaga aytiladiki, bu sferada osmondagi yulduzlar ma'lum bir vaqtda fazoning tanlangan nuqtasidan qaralganda qanday ko'rinsa, shundayligicha proyeksiyalangan bo'ladi. Ana endi osmon sferasining markazi va kuzatuvchi turgan nuqtadan o'tgan vertikal yo'nalishning osmon sferasi bilan kesishgan ikki nuqtasidan biri kuzatuvchining bosh tomoni yo'nalishdagisi osmon sferasi bilan kesishgan nuqtasi zenit. Z harfini belgilaymiz. Unga diametral qarama-qarshi yotgan ikkinchi osmon sferasi bilan kesishgan nuqtani nadir zetstrif deb nomlaymiz. Sferaning bu nuqtalarini tutashtiruvchi to'g'ri chiziq esa vertikal chiziq deb nomlaymiz. Ana endi osmon sferasining markazidan vertikal chiziqqa perpendikular qilib o'tkazilgan tekislik va osmon sferasini kesishgan katta aylana matematik gorizont deb nomlaymiz. Matematik gorizont tekisligiga parallel tekisliklar va osmon sferasini kesishishdan hosil bo'lgan aylanalar esa almuqantaratlar deb nomlanadi. Sferani vertikal o'q orqali o'tuvchi tekisliklar bilan kesishishdan hosil bo'lgan katta aylanalar esa vertikal aylanalar deb nomlanadi. Yuqorida eslatilgan nuqta va chiziqlar kuzatuvchini yer sharida o'z o'rni o'zgartirishi bilan o'zgarib ketadi. Osmon sferasining yer sharining asosiy chiziq va nuqtalari bilan bog'liq bo'lgan shunday nuqta va chiziqlar mavjudki, ular yerning istalgan joyidan kuzatilganda ham o'zgarmaydi. Bunga misol qilib, bu olam qutblari, olam o'qi, osmon ekvatori va ekliptikalar shunday nuqta va chiziqlarga hisoblanadi. Ana endi yer o'qi davomlarini osmon sferasi bilan kesishgan nuqtalari olam qutblari deb nomlanadi. Yer o'qining shimoliy qutbi davomining kesishgan nuqtasi shimoliy qutb deb nomlanadi. Janubiy qutb davomining kesishgan nuqtasi esa olamning janubiy qutbi deb nomlanadi. Olam qutblarini tutashtiruvchi o'q esa olam o'qi deb nomlanadi. Ana endi osmon sferasining markazidan o'tib, uni olam o'qiga tik tekislik bilan kesishidan hosil qilingan katta aylanalar osmon ekvatori deyiladi. Osmon ekvatori bilan yer ekvatori bir tekislikda yotadi. Umuman olganda yer ekvatorini osmon ekvatorini hosil qiladi. Osmon ekvator tekisligiga parallel tekisliklar bilan sferani kesishdan hosil bo'lgan aylanalar sutkalik parallel aylanalar deb nomlanadi. Olam o'qi orqali o'tuvchi tekisliklar bilan sferani kesishdan hosil bo'lgan katta aylanalar esa og'ish aylanalar deb nomlanadi. Ana endi e'tibor beradigan bo'lsak, chizmaga. Demak, biz yuqorida har bir asosiy o'q, asosiy aylana va nuqtalarga tarjib berib o'tdik. Demak, chizmada buni birma-bir ko'rib o'tamiz. Z va Z shtrix. Z bu zenit nuqtamiz, Z shtrix nadir nuqtamiz. Demak,
zenit bilan nadirni tutashtiruvchi o'qimiz vertikal o'q deb nomlanadi. Ya'ni zezishtirib. Qani endi matematik gorizont tekisligi. Matematik gorizont tekisligi vertikal o'qga perpendikular joylashgan bo'lib, demak buni chizmadan ko'rishimiz mumkin. Demak, N, W, E, S katta aylanadigan ko'rishimiz mumkin. P, N va P, S bu olam o'qining shimoliy va janubiy qutblari hisoblanadi. Ana endi olamning shimoliy va janubiy qutbini tutashtiruvchi o'qimiz esa bu olam o'qi deb nomlanadi. Olam o'qi yerning aylanish o'qiga parallel hisoblanadi. Ana endi olam o'qiga perpendikular bo'lgan tekisligimiz bu osmon ekvator hisoblanadi. Demak, buni biz chizmadan, demak, har birini ko'rib o'tishimiz mumkin. Demak, bu qo'shtirib E va W biz bu osmon ekvatori tekisligini ifoda etadi. Ana endi bizga ixtiyoriy sigma yoritgich berilgan bo'lsa, ixtiyoriy yoritgich orqali 4 ta katta aylana o'tadi. Demak, bular to'g'risida to'xtaladigan bo'lsak, birinchisi vertikal aylana hisoblanadi. Vertikal aylanamiz Z, sigma va Z shtrix orqali o'tadigan vertikal aylana. Ikkinchi sigma yoritgichda o'tadigan ikkinchi aylanamiz esa bu og'ish aylanasi hisoblanadi. Og'ish aylanasini ko'radigan bo'lsak, PN, sigma, PS nuqtalardan ko'rishimiz mumkin. Ana endi M yoritgich sigma yoritgich orqali, demak, A, A shtrix sigma tekisligimiz bu matematik gorizontga parallel bo'lgan aylanamiz bu almu qantaratlar hisoblanadi. Ana endi bu yerda osmon ekvatoriga parallel bo'lgan tekisligimiz bu. Demak, P sigma P shtrix tekisligimiz bu sutkali parallel aylanalar hisoblanadi. Ana endi yoritgichning ko'rinma harakati osmon ekvatoriga parallel bo'lgan sutkali parallel aylanalarda demak ro'y beradi. Demak, navbatdagi rejaga to'xtaladigan bo'lsak, bu quyoshning yillik ko'rinma harakati va ekliptika. Demak, quyoshning yulduzlar oralab g'arbdan sharqqa tomon siljishi eslatilgandek juda qadimdan sezilgan. Bu siljish har sutkada salkam 1 gradus bo'ladi. 1 yilda quyosh osmon sferasining zodiak yulduzlar turkumi oralab bir marta to'la aylanib chiqadi. Quyoshning yillik ko'rinma bu yo'li katta aylanas ekliptika deb nomlanadi. Yani albatta bu yerda quyoshning yillik ko'rinma harakati bor, quyoshning yillik haqiqiy harakati bor. Yil davomida ma'lum bir joydan turib, istimal ravishda tush paytida quyoshning zenitdan uzoqligini o'lchash, uning osmon ekvatoridan og'ishi -23 gradus 27 yoy minutdan +23 gradus 27 yoy minutga qadar o'zgarishini ma'lum qiladi. Bundan ekliptika tekisligining osmon ekvatoriga og'maligi 23 gradus 27 yoy minutga tengligi ma'lum bo'ladi. Endi ekliptikaning 4 ta asosiy nuqtasi bo'lib, ulardan 2 tasi uning osmon ekvatori bilan kesishgan nuqtasini, qolgan 2 tasi esa osmon ekvatoridan eng katta og'ishga ega bo'lgan nuqtalar xarakterli. Demak, ekvator bilan kesishgan nuqtalardan biri quyoshning janubiy yarim shardan shimol yarim sharga kesib o'tishida hosil bo'lgan nuqta bahorgi teng kun nuqta deyiladi. Bu vaqtda quyosh unda 21 mart kuni bo'ladi. Ikkinchisi esa kuzgi teng kun nuqtasi bo'lib, quyosh unda 23 sentyabr kuni bo'ladi. Ekliptikaning osmonning shimoli yarim sharida esa eng katta og'ishga +23 gradus 27 yoy minutga ega bo'lgan nuqtasi yozgi quyosh turish nuqtasi deb nomlanadi. Bu nuqtada quyosh 22 iyunda bo'ladi. Janubiy yarim shardan eng katta og'ishga -23 gradus 27 yoy minutga ega bo'lgan nuqtasi esa qishki quyosh turish nuqtasi deyilib, unda quyosh 22 dekabrda bo'ladi.
osmon sferasining markazidan ekliptika tekisligiga tik qilib o'tkazilgan o'q PP-shtrixi ekliptika o'qi deyiladi. Ekliptika o'qining sfera sirti bilan kesishgan nuqtalari ekliptikaning shimoli yarim shardagisi, janubiy yarim shar qutblari deyiladi. Ekliptika qutblari orqali o'tgan katta aylanalar yoritgichning kenglik aylanalari deb nomlanadi. Demak, chizmaga ahamiyat beradigan bo'lsak, ekliptika bu osmon sferasida quyoshning yillik ko'rinma harakati sodir bo'ladigan katta aylana. Yer ekvatori tekisligi bilan yer orbita tekisligi orasidagi burchak 23 gradus 27 yoy mut bo'lganligi sababli osmon ekvatori tekisligi bilan ekliptika tekisligi orasida burchak ham 23 gradus 27 yoy mutga teng bo'ladi. Demak, chizmada buni ko'rishimiz mumkin. Demak, olam o'qi PNPS, demak olam o'qiga perpendikulyar bo'lgan tekisligimiz bu osmon ekvatori va bu yerda PNPS'imiz esa bu ekliptika o'qi, PN'imiz ekliptikaning shimoliy qutbi, PS'imiz ekliptikaning janubiy qutbi hisoblanadi. Demak, ekliptika o'qiga perpendikulyar bo'lgan tekislik bu ekliptika tekisligi bo'ladi. Osmon sferasida quyoshning ushbu yillik ko'rinma harakatini ham aks ettirish mumkin. Buning uchun quyoshning yulduzlar fonida yillik ko'rinma harakat qilishi aslida yerning quyosh atrofida yillik haqiqiy harakati tufayli sodir bo'ladi. Quyoshning yillik ko'rinma harakat tekisligi yer orbita tekisligi bilan ustma-ust tushadi. Shuning uchun ham ekliptikaning osmon ekvatoriga og'maligi yer ekvatorining o'z orbita tekisligiga og'maligi bilan bir xil bo'lib 23 gradus 27 yoy minutni tashkil qiladi. Quyoshning demak yillik ko'rinma harakati yer o'z o'qi atrofida aylanadi va quyosh atrofida ham elliptik orbita bo'ylab ham aylanadi. Yerning aylanish o'qi bilan orbita tekislik orasidagi burchak 66 gradus, demak 33 yoy minutga teng bo'ladi. Navbatdagi rejaga to'xtaladigan bo'lsak, demak, koordinatalar sistemasi. Demak, eng birinchi siz bilan biz geografik koordinatalar sistemasi bilan tanishib o'tamiz. Demak, yer shari ustida joylashgan ma'lum bir punktning o'rni geografik koordinatalarda aniqlansa, yoritgichlarning osmondagi o'rni esa sferik koordinatalar yordamida aniqlanadi. Endi sferik koordinatalar sistemasining shunaqa alohida ahamiyat berish kerakki, demak har bir sferik koordinatalar sistemasining asosiy o'qi va asosiy tekisligi va koordinata boshi va ixtiyoriy nuqtaning o'rnini aniqlovchi koordinatalari mavjud bo'ladi. Ana endi geografik koordinat sistemasi to'xtaladigan bo'lsak, geografik koordinat sistemasida yerdagi aniq bir joyning o'rnini demak ikkita koordinat orqali ifodalaymiz. Ulardan birinchisi geografik uzunlama va geografik demak kenglama hisoblanadi. Ana endi asosiy o'q qilib yerning demak o'z o'qini aytishimiz mumkin. Asosiy tekislik esa yer demak ekvatori. Ana endi koordinata bosh qilib geografik koordinatalar sistemasida sanoq bosh qilib demak Greenwich Angliya observatoriyasidan o'tgan 0-chi meridianning ekvator bilan kesishgan nuqtasi olinadi. Demak, buni chizmadan ko'rishingiz mumkin. Demak, bu joyda demak aniq bir nuqtaning o'rnini uzunlama va kenglama orqali ko'rishimiz mumkin. Demak, koordinata boshini ham ko'rishimiz mumkin. Ana endi bu yerda uzunlamamiz esa demak J O M lambdaga teng. Kenglamamiz esa demak M O M burchakka teng bo'ladi. Xo'sh, gorizontal koordinatalar sistemasi. Gorizontal koordinatalar sistemasi yoritgichlarning o'rnini ikkita koordinata bilan xarakterlanadi. Bulardan biri yoritgichning azimuti,
İkincisi, onun balandligi bu sistemada koordinata bosh qilib, matmat garizontning janubiy nuqtasi olinadi. Endi garizontal koordinat sistemasi to'xtaladigan bo'lsak, uning asosiy o'qi vertikal o'q hisoblanadi. Asosiy tekisligi esa vertikal o'qga perpendikulyar bo'lgan tekisligimiz matematik garizont tekisligi hisoblanadi. Demak, koordinata bosh qilib, demak, matmat garizontning janubiy nuqtasini olishimiz mumkin. Demak, bu joyda ixtiyoriy sigma yoritgichning o'rnini, demak, ikkita koordinat orqali aniqlashimiz mumkin bo'lar ekan. Demak, bular azimut, demak, A harfini belgilaymiz. Demak, yoy S M ga teng bo'ldi. Chizmadan ko'rishimiz mumkin. Yoki burchak oladigan bo'lsak, demak, burchak S O M ga teng bo'ladi. Va uning demak o'zgarish oralig'i 0 gradusdan demak 360 gradusgacha o'zgaradi. Undan keyin koordinatamiz bu balandlik, ya'ni H. Demak, balandlik teng oladigan bo'lsak, matmat garizontdan yuqori qismi demak zenitgacha bo'lgan masofamiz demak plus 90 gradusgacha, nadirgacha bo'lgan desa balandligimiz minus 90 gradusga. Bu degani demak, balandlikning o'zgarish oralig'i minus 90 gradusdan demak plus 90 gradusgacha o'zgaradi. Demak, balandlik bu yerda burchak m o sigmaga teng yoki yoy m sigmaga teng bo'ladi. Agar shu joyda zenit masofasini toping deydigan bo'lsa yoritgichning, demak zenit masofani z harfi bilan belgilaymiz. Demak, z barobar 90 gradus minus h ga teng bo'ladi. Demak, bu gorizontal koordinatalar sistemasi hisoblanadi. Undan keyingi koordinatalar sistemasi birinchi ekvatorial koordinatalar sistemasi. Demak, bu koordinatalar sistemasi to'xtaladigan bo'lsak, bu koordinatalar sistemasining asosiy o'qi bu olam o'qi hisoblanadi. Uning asosiy tekisligi esa olam o'qiga perpendikulyar bo'lgan osmon ekvator hisoblanadi. Ana endi mana shu joyda demak, birinchi ekvatorial koordinatalar sistemasining koordinata bosh qilib osmon ekvatorining janubiy nuqtasi olinadi. Ana endi birinchi ekvatorial koordinatalar sistemasida ixtiyoriy sigma yoritgichning o'rnini aniqlovchi ikkita koordinatamiz bor. Demak, ulardan birinchisi demak soat burchagi, ikkinchisi bu og'ish burchagi hisoblanadi. Ana endi bu joyda soat burchagimiz esa soat birliklarda demak o'lchanadi. Bu degani soat burchagimiz 0 soatdan 24 soat oralig'ida o'zgarishi mumkin. Demak, yoritgichning demak og'ish burchagi deltamiz esa osmonning shimoliy yarim sharida musbat ishorali, janubiy yarim sharida esa manfiy ishoralidir. Bu degani minus og'ishimiz deltamiz minus 90 gradusdan plus 90 gradus oralig'ida o'zgarar ekan. Demak, chizmadan ko'rishimiz mumkin. Demak, og'ishimiz bu yerda burchak m o sigmaga teng yoki yoy m sigmaga teng bo'ladi. Ana endi soat burchakni ko'radigan bo'lsak esa, demak, burchagimiz yoy q m yoyga teng yoki burchak q o m ga teng bo'ladi. Demak, bu birinchi ekvatorial koordinatalar sistemasi hisoblanadi. Endi keyingi koordinatalar sistemasi bu ikkinchi ekvatorial koordinatalar sistemasi. İkinci ekvatorial koordinatalar sistemasining ham asosiy o'qi olam o'qi hisoblanadi. Asosiy tekisligi osmon ekvatori hisoblanadi. Uning koordinata bosh qilib, demak, ekliptika tekisligi bilan osmon ekvatori tekisligining kesishgan nuqtalaridan biri bahorgi tengkunlik nuqta olinadi. Ana endi ikkinchi ekvatorial koordinatalar sistemasida ixtiyoriy sigma yoritgichning o'rnini ikkita koordinata orqali aniqlashimiz mumkin. Demak, ulardan birinchisi bu yoritgichning o'rni, ya'ni alfa to'g'ri chiqish hisoblanadi va ikkinchisi yoritgichning, demak, og'ish burchagi. Ana endi bu joyda alfa to'g'ri chiqishimiz ham, demak, soatlarda o'lchaniladi. Demak, uning o'zgarish oralig'i esa 0 soatdan 24 soat oralig'ida o'zgaradi. Demak, chizmadan ko'rishimiz mumkin. Bu yerda alfa to'g'ri chiqishimiz esa yoy
gamma m ga teng yoki burchak gamma demek o m burchakka teng bo'ladi. Ana endi soat demek burchagimiz demek o'zgarishi mumkin. İkinci ekvator karlar sistemasida demek o'sha koordinatalar alfa to'g'ri chiqish va og'ish hisoblanar ekan. Ana endi navbatdagi rejaga to'xtalarigan bo'lsak, bu olam buning balandligi haqida teorema. Demek yer sharining istalgan nuqtasidan kuzatilganda olam kutbining matematik gorizontdan balandligi h shu joyning geograf kenglamasi figa teng bo'ladi. Demek chizmaga ahamiyat beramiz. Demek chizmadan demek buni teoremani isbotini keltirib chiqaramiz. Demek e'tibor beradigan bo'lsak, ONimiz, demek ON perpendikular bo'layapti OZ'ga va OP kesmamiz esa demek OQ'ga perpendikular bo'layapti. Ana endi burchaklarning tenglik alomatidan kelib chiqadigan bo'lsak, demek ikki tomoni demek perpendikular bo'ladigan bo'lsa, ular orasidagi burchak ham demek o'zaro teng bo'ladi. Demek bu joyda burchak NOP burchagimiz demek osmon olam qutbining balandligini ifodalaydi, ya'ni H'ni. Demek burchak QOZ'imiz esa bu joyning geograf kenglamasini ifoda etadi. Burchaklar demek o'zaro teng, demek bu teoremamiz demek o'z isbotini topdi. Navbatdagi rejaga to'xtaladigan bo'lsak, demek turli geograf kenglamalarda osmon sferasining sutkalik va yillik ko'rinma harakatini aylanishini ko'rib chiqamiz. Demek biz asosiy demek 3 ta holda ko'rib chiqamiz. Demek ulardan demek eng birinchisi demek aytaylik kuzatuvchi demek joyning geograf kenglamasi 0 gradus bo'lsin. Bu degani kuzatuvchi demek ekvatorda joylashgan. U holda olam qutbining balandligi yuqorida keltirilgan teoremaga ko'ra demek 0 ga teng, ya'ni h teng f ga demek 0 gradus. Demek olam o'qi esa tush chizig'i bo'ylab yo'naladi. Osmon ekvatori aylanasi tekisligi olam o'qiga tik bo'lganidan zenit va nadir nuqtalar orqali o'tadi. Yoritgichlarning sutkalik yo'llari ekvatorga parallel bo'lgan sutkalik parallel aylanalar bo'ylab kechganidan ular ham matematik gorizontga tik va u bilan teng ikkiga bo'linadi. Bundan ko'rinishicha, demak, ekvatorda osmonning shimoliy va janubiy yarim sharidagi barcha yoritgichlarning gorizontning ustida va ostida bo'lish vaqtlari o'zaro teng bo'ladi. Ularning meridiandagi balandliklari demak h barobar 90 gradus minus delta ga teng bo'ladi. Ekvatordagi kuzatuv uchun barcha yoritgichlar chiqadi va botadi. Agar yoritgich ekvator bo'ylab sutkalik ko'rinma harakat qilsa, u zenit orqali o'tadi, kuzatuvchining zenitini o'tadi. Bu joyda quyoshning ma'lum kun uchun sutkalik ko'rinma harakatini topishimiz uchun dastlab ekliptikada berilgan kun uchun quyoshning o'rni topiladi. So'ngra topilgan nuqtadan osmon ekvatori tekisligiga parallel tekislikda yotuvchi aylana sutkalik parallel aylanasi o'tkaziladi. Quyoshning berilgan kundagi ko'rinma harakati shu aylanalar bo'ylab kuzatiladi, ya'ni ro'y beradi. Demak, chizmaga ahamiyat beramiz. Demak, joyning geograf kenglamasi demak 0 gradus, kuzatuvchi demak ekvatorda joylashgan. Demak, kuzatuvchi ekvatorda joylashadigan bo'lsa, demak, matematik gorizont tekisligida ya'ni tush chizig'i bilan olam o'qi ustmuscha. Ne oladigan bo'lsak, demak matematik gorizontdan olamning shimoliy qutbining balandligi yoki qutblar balandligi 0 gradusga teng bo'ladi. Buni chizmadan ko'rishimiz mumkin. Yoki demak osmon ekvatori tekisligida demak kuzatuvchidan tik o'tgan, demak vertikal u ham yotadi. Demak bu z-shtrixga teng bo'ladi. Demak ixtiyoriy yoritgichni oladigan bo'lsak, ixtiyoriy yoritgichimiz matematik gorizontdan yuqorida va pastda demak bir xil vaqtda bo'ladi. Bu degani ekvatorda turgan kuzatuvchida barcha yoritgichlar demak chiqadi va botadi.
İkinci halga toxtaladigan bo'lsak, demek kuzatuvchi joyning g'irof kenglamasi yoki shimoliy qutbda yoki janubiy qutbda bo'lishi mumkin. Fimiz demek plus minus 90 gradusda. Ya'ni kuzatuvchi yer qutblarida bo'lsin. Agar kuzatuvchi shimoliy qutbda bo'lsa, olam shimoliy qutbining balandligi teoremaga asosan demek 90 gradusni tashkil etadi. Bu degani zenit bilan ustimiz tushadi. U holda olam o'qi vertikal o'q bilan ham ustimiz tushadi. Olam ekvatori tekisligi bilan matematik gorizont tekisligi ham ustimiz tushadi. Bunda osmonning shimoli yarim sharidagi barcha yulduzlar matematik gorizontga parallel aylanadi va botmaydi. Ularning aylanishi balandliklari yil davomida o'zgarmas bo'lib, shu yoritgichlarning og'ish burchaklariga teng bo'ladi. Osmonning janubi yarim sharidagi yoritgichlar esa aksincha chiqmaydi va gorizont ostida unga parallel harakatlanadi. Ana endi chizmaga ahamiyat beradigan bo'lsak, kuzatuvchimiz, demak, qutblarda, yer qutblarida yoki janubiy qutbda yoki shimoliy qutbda bo'lsin. Bunday bo'ladigan bo'lsa, demak, vertikal o'q bilan olam o'qi, demak, ustimiz tushadi. Matematik gorizont tekisligi bilan, demak, osmon ekvator tekisligi ham, demak, ustma-ust tushadi. Uchinchi holni ko'rib o'tamiz. Kuzatuvchi ixtiyoriy kenglamada bo'lsin. Ya'ni kuzatuvchi ekvatordan va qutbdan boshqa o'rta geografik kenglamalarda tegishli nuqtalarda bo'lsin. U holda nima bo'ladi? U holda bu joylarda sutkalik parallel aylanlari matematik gorizont bilan kesishganda teng ikkiga bo'linmaydi. Demak, lekin o'sha osmon ekvatori bundan mustasno, ya'ni osmon ekvator teng ikkiga bo'linadi. Shimoliy yarim shardagi sutkalik parallel aylanlarning gorizont ustidagi qismi gorizont ostidagi qismidan katta bo'ladi. Ve bu farq yoritgichlarning og'ish burchagi og'ish deltaga bog'liq bo'lib, u qancha katta bo'lsa, shuncha ko'p bo'ladi. Janubiy yarim shardagi yoritgichlarning sutkalik aylanlari uchun esa aksincha gorizont ostidagi qismlari ustidagisidan ko'p. Ya'ni yoritgichlar gorizont ostida ustidagiga qaraganda ko'proq vaqt bo'ladi. Osmonning shimoliy va janubiy yarim sharlarida matematik gorizont bilan kesishmaydigan sutkalik parallellar ham mavjud bo'lib, ular bo'yicha harakatlanadigan yoritgichlar botmaydigan yoki chiqmaydigan yoritgichlar bo'ladi. Ular osmonning qutbga yaqin kichik maydonini egallashlari joyining geografik kengligiga bog'liqdir. Chizmadagiga qarab chiqmaydigan va botmaydigan yoritgichlarning og'ishi uchun quyidagi munosabatni aniqlashimiz mumkin. Botmaydigan yoritgichlar uchun delta og'ishimiz katta bo'ladi 90 grad minus figa, ya'ni joyining geografik kenglamasiga. Chiqmaydigan yoritgichlar uchun esa delta og'ishimiz kichik bo'ladi 90 gradus minus fidan. Ana endi chizmadan ko'rishimiz mumkin. Demak, kuzatuvchi ixtiyoriy ekvatordan va qutbdan boshqa o'rta geografik kenglamada joylashgan. Ana endi bunday holatni oladigan bo'lsak, demak, kuzatuvchi uchun chiqmaydigan va botmaydigan va chiqib va botadigan yoritgichlar mavjud bo'ladi. Demak, buni o'sha yoritgichning og'ishi orqali aniqlaydigan bo'lsak, yo botmaydigan yoritgich yoki chiqmaydigan yoritgichga bo'lishimiz mumkin. Endi matematik gorizontni kesib o'tadigan sutkalik parallel aylanlarni bo'yicha m yoritgichni o'rnini aniqlaydigan bo'lsak, demak, bunda yoritgichlarimiz, demak, o'sha kuzatuvchi uchun, demak, chiqib botadigan yoritgichlar bo'ladi. Demak, bugungi mavzumiz bo'yicha, demak, eng asosiy tushunchalar mana shulardan iborat. E'tiboringiz uchun katta rahmat.